Ukangiz necha yoshda? Keling bilib olamiz. Nafasingizni ushlab turing. Ukangizning yoshini kommentariyalarda yozib ketishni unutmang. Agar siz hali ham challenge da ishtirok etayotgan bo'lsangiz, like bosishni va do'stlarga yuborishni unutmang.